Bugun 11 yanvar kuni Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi sexda yong'in chiqdi. Holat yuzasidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, soat 08:05 da Zangiota tumanining Gulzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan tekstil sexida yong'in sodir bo'layotganligi to'g'risida Favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar kelib tushgan. Shunga asosan yong'in qutqaruv ekipajlari soat 08:20 da voqea joyiga yetib borib, yong'in soat 11:05 da qurshab olingani va soat 15:05 da bartaraf etilgan. Yong'inni bartaraf etishga 37 ta yong'in qutqaruv ekipaji jalb etilgan. Yong'in o'chirish qismidan yong'in sodir bo'lgan manzilgacha masofa taxminan 15 kilometrni tashkil etadi. Yong'in natijasida binoning 2-3 qavatlaridagi 2900 kvadrat metr ishlab chiqarish maydonlari, uskunalar va unda saqlanayotgan tayyor hamda yarim tayyor trikotaj mahsulotlari yonib zararlangan. Shuningdek, yong'indan binoning 11500 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgani va halok bo'lganlar yo'q. Hozirda yong'inning kelib chiqish sababi va moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda.